Hurmatli, iymonli, insofi bor xalqim. O'zbekchilikda daraxt ko'kartirib, meyvasini solib, kimdir shuni meyvasidan yesa savob bo'ladi deydilar o'zbek xalqimiz. Lekin bizani amaldorlarimiz bunaqa narsalardan juda yiroq. Mana meni 250 ta meyva daraxtim bor-da, 250 ta meyva daraxtim bor-da. 250 ta meyva daraxtim qo'li meyvasi terilmagan. Terilmagan holda Karmana tuman hokimi buyrug'iga asosan hammasini yakson qilib tashladi. Agar haqiqat bo'lsa, agar adolat bo'lsa, vijdon bo'lsa, sizlardan iltimos, shularga chora ko'ringlar. Bu 40 yillik meyva cheva, 40 yillik paxta yeriga qo'yishdi yopdi. Fermerimizga, fermerimiz 4 ta farzandim bor Dilfuza, men xudodan qo'rqaman. Menga sen yering, joying kerak emas. Deb aytdilar, Hasan aka sizga katta rahmat. O'zing nima eksang ekiver, menga lekin kerak emas dedilar. Rahmat Hasan akaga. Mana ana shunaqa qilib shudgor qilib tashladi. Bera 14 xonalik uyim bor-da. 450 ta bolor ketgan, har bir 350 ming so'mdan turadi. Muhtaram prezident hammasini sindirib tashlagan. Bloklarimni ham sindirib, mana buni ichiga ko'mgan muhtaram prezident. Ana beri 3 tilichka o'tinim bordi. 3 tilichka o'tinni ham shuni ichiga urgan. Men o'shani bir 2 millionga sotsam, har nima meni bir o'g'bog'imni ko'taradi muhtaram prezident. Sizdan amali yordam so'rayapman muhtaram prezident. Yordam bering. Bu Navoiyni na deputati, na hokimiga, na prokuroriga, na Oltinoyiga, na Donkomi Oltinoyimiz, na Zokat opa. Bu kishi hajga borib kelganlar. Hajga borib Allohga qasamiyot qabul qilib kelgan deyilar, men nima deyilar, men bilmadim-u. Xudoni oldiga borib pok bo'lib kelganlar. Xudoni oldiga borishdan oldin avval siz gunohlaringizni shira yuving. Nazakat xola. Masalan uylikka borsangiz, tazaga borsangiz, birinchi o'ringa dasturxonga qaraysiz, uni qo'ygan puliga qaraysiz. Siz qanaqa oltin oysiz? Mani ustimdan yozib beray turibsiz. Siz xudodan qo'rqing, xudodan topgan kuningiz mani eslang. Aytmadingizmi hokimga? Nima qilasan shuni chirqiratib, nima qilasan meyvasini? Shu meyvali daraxtimni chopib tashladi, muhtaram prezident. Men meyvasini terishga usbit qilmaganman. Usbit qilmaganman. 12-chi kun menga suiqasd uyushtirib, meni ma'muriy qilib, mana shunaqa qilib, ana shunaqa vayron qilib tashlaganlar. Menga Vazirlar Mahkamasi 5 oy muhlat berdiki, tiklab ishga tushirishimga mana shu zaniyamni. 5 oy tugul 20 kun ham o'tmay ana shu ahvol qilib tashladi. Mana g'ishlarim hamma joy, ana bloklarim hayli sinib yotibdi. Har biri 3 ming so'm turadi. 1 kilo sement 1000 so'm turadi. Hayli nima qilib tashlagan? Hammasini mana buni ichiga ko'mib tashlagan muhtaram prezident. U g'ishlar avvalgi fundamentlar. Bera 3 tilichka unaqa, mana ko'ring ahvolni, ana shunaqa ahvol, shudgor qilib tashlagan. Endi bu tog'omni yeriga teginaymish, masalan shu tog'omni yeri unga xalaqit qilgan yo mana meyvalari bo'lqay, mana meyvamni chopib tashladi. Bo'ldi bo'lgan ish. Shu meyvasini yeydi bola chaqalari. Masalan, kerak bo'lsa sotadi. Nima qiladi shu meyva chevani o'g'liga qolib, muhtaram prezident.